أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله رب العالمين على كل حال أما بعد السلام عليكم محترم أزلر بغنغ صحبتمز إن شاء الله سيزر بلن بهم كورا ديگن نكاح مسألة سبويشة وخال قدرت إمكان درجة سده حركة خلمس bilamiz shariatimizda nikoh masalasi albatta juda ulug' marosim mana qizlarimiz o'g'illarimiz voyaga yetgandan keyin albatta ularni ya'ni qizlarimizni turmushga chiqarish va o'g'illarimizni uylantirish marosimi bu nikoh bo'ladi inshaalloh bu nikohni bugungi kunda hammamiz tushunib yetyapmiz albatta bu nikoh rasul akram sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga muvofiq payg'ambar alayhissallotu vasallam muborak hadislarida deganlar ya'ni kimiki nikohimga ya'ni nikohni joriy qilsa nikohni mahkam ushlasa sunnatimga amal qiladigan bo'lsa u bizdandir agar nikohdan bosh tortadigan bo'lsa u bizdan emas deganlar shuning uchun aziz muhtaram birodarlar qizlarimizni o'g'illarimizni voya yetkazganda nikoh masalalarini o'rgatishligimiz kerak bo'ladi nikoh oila bu muqaddas ekanligini va oila muqaddas ekanligini saqlab qolishligini va o'shani rasul akram sallallohu alayhi vassallamdek va u kishini oilalaridek hayot kechirmoqlikni biz otalar albatta ularga tushuntirib u'qtirib borishligimiz kerak bo'ladi bugungi kunda yoshlarimiz yoshlik qilib oilalarni bepisand qilayotgan kattalarning gaplariga gə kirmayotgan nasihatlariga olmayotgan holatlarni ya'ni jarayonlarni bilib qolamiz ammo lekin bu rasul akram sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari ekanligini tushuntirishligimiz kerak oila muqaddas ekanligini bildirishligimiz kerak va ular ham shuni tushunib yetmoqliklari kerak bo'ladi shundagina bugun qonun doirasida ham albatta oilaga e'tibor katta bo'layotganligi oila muqaddas ekanligini hammasi bilib tushunib bugungi kunda yoshlarimiz chiroyli hayot kechirmoqdalar iloyim parvardigor mehribon boshlangan kelin kuyovlarimizni to'ylari bo'lsin nikohlari bo'lsin abadiy bo'lsin yetim qoladigan bolalar oilalar buzilib ketmasligi uchun xudo va taolo ularga shariat ilmlarini va sunnati rasul akram sallallohu alayhi vasallamni sunnatlariga amal qiladigan oilalar bo'lishligini alloh nasib elsin va va o'sha oilalarda bo'layotgan har xil tushunmovchiliklarni bo'lmasligi uchun rasul akram sallallohu alayhi vasallamning muborak sunnatlariga amal qilib hayot kechirsa inshaalloh hayotlari chiroyli oilalari mustahkam bo'ladi xudo tobor va taolo ikki dunyosini saodat ban alaydi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مؤمن مسلمان لرؤون أتا هرمت قلشتن صاب مهم راق برشيق. الله تعالى ota onani yaxshilik qilishga buyurib qur'oni karimda shunday marhamat qiladiki astaidu billah va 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 robbuka la tabudu bil ihsana imma yablug'anna ahaduhuma au kilahuma fala taqul uffi tanharhuma qul karima sadaqallohu azim robbingiz faqat uning o'zigagina ibodat qilishingizni va ota onaga yaxshilik qilishingizni amr etdi <laughs> ey insonlar agar huzuringizda ularning birlari yo ikkovlari keksalik yoshiga yetsalar bas ularga uf dema ularni jirkma ularga ozor berma va ularga yaxshilik <laughs> ayt deb alloh taolo marhamat qilyapti imom buxoriy rivoyat qilgan hadisda janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki u'lkan gunohlarning eng kattasi ollohga shirk keltirishlik va ota onaga oq bo'lishlik dedilar yana bir hadisda imom buxoriy rivoyati qilyaptiki bir kishi janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'radilar ey ollohning rasuli kimga yaxshilik qilay dedilar onangga dedilar ikkinchi bor so'raganlarida ham onangga dedilar uchinchi bor so'raganda ham onangga dedilar to'rtinchi bor so'raganlarda otangga yaxshilik qil dedilar muhaddislarimiz bu hadisni quyidagicha sharhlaydilar birinchi bor onangga yaxshilik qil deganlari onalarning homiladorlik davridagi mashaqqatlari ikkinchi bor onangga yaxshilik qil deyishlari tug'ish jarayonidagi qiynoq azoblari uchinchi bor onangga yaxshilik qil deyishlari farzand tarbiyasidagi qiyinchiliklaru fidoyiliklarni nazarda tutganlar deganlar bir sahobiy onasini yelkasida ko'tarib haj qildirib onamning haqqini ado qildimmi deb so'raganlarida seni tug'ish davridagi qiyinchiliklarning bittasini ham ado qilolmading deb javob bergan ekanlar janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir ishda bizga namuna bo'lganlar o'zlarining sut emizgan onalarini ziyoratlariga borganlarida choponlarni yechib onalarini ustiga o'tqizganlar onalari har gal ichkariga kirib chiqqanlarida o'rninlaridan turib hurmat bajo keltirganlar alloh taolo yana qur'oni karimda marhamat qilyaptiki luqmon surasining o'n to'rtinchi oyatida asta'idu billah ani shukurili vali valilayk sen menga va ota onangga shukur qil deyapti demak alloh taolo ota onaning roziligini razılığı, o'zining roziligini ota onaning roziligiga bog'lagan ekan shuning uchun azizlar qancha amal qilmaylik savob ishlar namozlar ehsonlar sadoqatlar qo'sha qo'sha haj umralarga bormaylik ota onamiz rozi bo'lmasa alloh taolo qabul qilmas ekan shuning uchun azizlar ota onamizning borligida u zotlarning xizmatlarini qilib duolarini olsak albatta ikki dunyo saodatiga erishamiz hammalarimizni alloh taolo ikki dunyo saodatiga nasib aylasin ota onalarimizni roziligini oladigan farzandlardan bo'lishligimizni nasib aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh